Assalomu alaykum yurtdoshlar, Yusuf Moto kanalining подписчик lari. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidagi Yusuf Moto do'konimiz. Xo'p, yangi kelgan, yangi dizayndagi sifatli zo'rdan materiallar baquvvatidan 1105 larimizdan mana yig'ib tayyor qilib qo'ydik, kelaverasizlar. Manzilimiz Yakkabog' Sharsabz trassa yo'lida. Orientirimiz ixtisoslashtirilgan Prezident maktabi ro'parasida. Xo'p. Mana akalar, ko'rib turganingizdek, 1105 larimiz yangi dizayn, oldida заводской nasoslari bilan birga и materiallari, eng asosiysi balonlari sifatini zo'rdan qilib chaqirganmiz. Xo'p. Mana akalar, kelaverasizlar. Xo'p. Ko'p bundan kelaverasizlar. Narxlari 30 million so'mdan, komplektida frezasi va plugi bo'ladi, akalar. Laboni tortgan mana shu 1105imiz bo'ladi. Xo'p, bundan tashqari yana bu yoqda 1125 пол kabinali, 4 ta balon tortadigandan и mana radiator, pompa, hamma qulayliklari bor motor qizib ketmasligi uchun. Komplektida faqat frezasi bor, narxi 60 million so'mdan, aksiya narxi, shoshilamiz akalar. Xo'p. Mana Agri Globi 180 1105imiz bemalol ustiga chiqib sakrasa ham baquvvat, o'ynamaydi. И bu yoqda mana 1115 бортовой motoblogimizdan ham bor. Narxi 22 million 500 ming so'mdan. Komplektida frezasi, сиденье si, ikki korpus plugi bor. Xo'p. Bu yoqda mana Excaliburlarimiz bor, 192 солярка li 15 ot kuchi. Xo'p, adashmaysizlar. Ba'zi joylarda 17 ot kuchi deyishyapti, lekin asli 15 ot kuchi bo'ladi. Narxi 9 million 300 ming so'mdan, kelaverasizlar. Yangi dizayn, yangicha ko'rinish, yangi sifatli materiallardan ishlab chiqarilgan. Yusuf Moto do'koni hamisha sizlar uchun sifatli va arzon narxlarda texnikalarni taqdim etadi, kelaverasizlar. Xo'p, bundan buyog'iga mana ichkarida ham xudo xohlasa, mana bu yoqda ham yig'yapti shogirdlarimiz. Mana. Layklarni bosib, banglatib tashlayveramiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yamiz. И zo'r o'sha 1105 mini traktorlar uchun 120 li жатка larimiz bor. Narxlari 7 million 200 ming so'mdan. 7 million 500 ming so'mdan akalar, uzr. И mana bu yoqda mini traktorlarimiz uchun moslashtirilgan 1,5 metrli жатка larimiz bor, 16 million so'mdan. Xohlovchilar mana o'zini motori bo'ladi, harakat beruvchi. Xohlovchilar motorni olib tashlab, traktorni o'zidan harakatni ham olib olaveradi. И uni orqasida 210 li katta traktorlar uchun moslashtirilgan жатка larimiz, universal жатка larimizdan bor. Manzilda adashmang, Yusuf Moto do'koni hamisha sizlar uchun taqdim etadi.